Так, ассалому алейкум, o'rtoqlar. Mana bir necha kun oldin bundan 4 yil muqaddam Turkiyada ishlab yurganida bir diniy mazmundagi taqiqlangan shu videoni ko'rib like bosib qo'yganligi uchun bir onaxon 57 yoshli onaxon mana jinoiy javobgarlikka tortilib, sud hukmi bilan unga 3 yilgacha ozodlikdan cheklash degan shunaqa jazo berildi. Bu haqda ko'rdinglar, o'qidinglar va shundan kelib chiqib odamlarda juda ham ko'p savollar bo'lyapti menga ham. Shu like bosganligi uchun ham javobgarlik bormi endi degan xavotirdan kelib chiqib. Xo'p, endi men to'g'risi qonunni qo'llovchilarimiz qanaqa tushunyapti bilmadim-ku, lekin o'sha ayol javobgarlikka tortilgan moddani ko'radigan bo'lsak, u yerda shu taqiqlangan turli ekstremistik tartibsizlikka chaqiradigan va hokazo vahmali shunaqa axborotlarda tarqatish, da'vat qilish uchun javobgarlik belgilangan. Endi ana shunday materiallarni demak saqlash, tayyorlash yoki namoyish qilish, tarqatish uchun javobgarlik bor. Agar shu shunday materiallar dinni niqob qilib qilinsa, din aralashtirilgan holda amalga oshirilsa va internet orqali tarqatilsa yoki nima deydi, namoyish qilinsa 5 yildan 8 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolash belgilangan qonunda, jinoyat kodeksida 244 1 modda. Demak, bu yerda aniq aytyapti, yo tarqatasan yo namoyish qilishing kerak deb. Bu yerda like bossang javobgar bo'lasan degan choy yo'q o'zi aslida. Lekin bizda endi shunaqangi bir zo'r mutaxassislarimiz manimcha shu shunchalik tirnoq tagidan kir qidirib shu xalq to'lagan soliqlar hisobidan olayotgan oyligini oqlamoqchi bo'ldimi shu yo'l bilan, bilmadim. Bir ijtimoiy xavfi bilmadim qanchalik bu, shu 4 yil oldingi Turkiyada yurganida, ishlab yurganida bosilgan like'ni topib, mana katta jinoyatni topdim, ochdim deb endi qattiq mehnat qilib qo'yishibdi to'g'risi. Oddiy aytganda bir soliq to'lovchi sifatida man o'ylardimda, man to'layotgan shu soliqni hisobidan olgan oyliging uchun man rozi emasman deyishim mumkindir, endi mayli. Endi real xavf bilan ishlash kerakda o'zi aslida. Bu qanchalik, bu nima o'zi ijtimoiy xavfi bu? Endi like bosganligi uchun endi uni maqsadi tarqatish bo'lmagan-ku uni. Bu like bosganlik uchun videoni ko'proq tarqalishi, bu texnikani o'zini imkoniyati, ya'ni texnika o'sha dasturlar, video dasturlar shunday programmalashtirilgan. Uni odam o'zi ongli ravishda qilmaydi. Qancha ko'p like bossa shuncha ko'p tarqaladi. A bu texnikani o'zini imkoniyatlari o'zi shunaqa programmalashtirilgan. Bu odam uni ongli ravishda men tarqattiraman boshqa deyotgan maqsad yo'qdir, просто yoqib qo'ygandir. И balki u odamni o'zi qilmagandir, uni telefondan kimdir tomosha qilib o'tirib bosib qo'ygandir 4 yil oldin. Uni o'zi ham eslolmayapti. Bir qasd, maqsad bo'lmagan bir tovba. Endi mayli shunaqa odamlar ham, shunaqa dunyo qarashli odamlar bo'lgandan keyin nima deymiz? Like bosishni o'zingizga ehtiyot qilib turing. Ayniqsa bilib bilmay tomosha qilayotgan materialingiz bo'lsa, yaxshi like ham bundan keyin bosmang endi. Shunaqa kallavaramlar ham bor ekan oramizda. Men studiyalarga hayron qolyapman. A bu yerda qani tarqatgani, qani namoyish qilgani, qani yo'q-ku unaqa narsa. Na tarqatish, na namoyish qilish degan narsa bo'lmasa. Like bu tarqatish degani emas-ku o'rtoqlar. Nima qilyapsizlar o'zi, tushunmadim. Og'irlashtiruvchi holat, yana internet orqali bo'lsa og'irlashtiruvchi bo'ladi. Yana endi ayolni sharoitini uni buni inobatga olib, yengilroq beribdi deb jazo aytyapti, lekin qonunni u joyini o'qisanglar, like bosganlik uchun javob beradi degan joyi yo'q-ku o'rtoqlar, nima qilyapsizlar o'zi? A bu texnik imkoniyat-ku bu. Texnika o'zi ketaveradi-yu. Tavba qildim. Ertaga endi misol uchun men bir joyda mana lift chaqirib qo'yib, o'zim ish bilan bu yoqqa chiqib ketsam-da, u lift kelib tushishda kimgadir bir zarar yetkazib qo'ygan bo'lsa, ya'ni shunda men aybdor bo'lib chiqqan bo'laman. Lift o'zi nimagadir programmalashtirilgan bo'lsa, menda qasd maqsadi bo'lmagan-ku misol uchun. Ya'ni texnikani o'zini imkoniyatlari, o'zini bir ketma-ketlikda bajaradigan shunaqa algoritm, ketma-ketlikda bajaradigan o'zini harakatlar uchun nega odam javob berishi kerak? Like ham xuddi shunga o'xshagan narsada o'rtoqlar. Umuman adolatsizlik. Bu yerda adolat A harfi yo'q. Mana shu bo'lgan ishda bor-ku. Shuni o'zi sudgacha ko'tarib chiqib olib chiqishdi o'zi bir noto'g'ri bo'lganda. Shu
shu odamlar ham shuni endi mehnat qilib ertaga shunga oylik oldida endi mana biz bir ishni qoyil qildik deb odam kulguliku bu qilayotgan ish. Endi mayli endi o'tdi, lekin bundan keyiniga sal bir ana sudlarimiz ham sal qarash kerak, qaysi ko'z qaysi kalla bilan buni jazo beryapti bunga, o'zi tushunmadim. Qasd maqsad bo'lishi kerak, boshqa bu juda ham kulguli narsa bo'lgan xullas o'rtoqlar. Lekin demak xulosa qiladigani nima? Demak bizni sud organlarimizda, surishtiruv tergov organlarimizda tirnoq tagidan kir qidirib mana shunaqa qanaqadir rezultat olib chiqaman deb balki ishlayotganlar ham bordir, bilmadim. Endi layhda ham demak shunaqa bir katta jinoyat sifatida baholab olib chiqadigan odamlar to shu sohalarda ishlayotgan ekan, siz o'zingiz ehtiyotingizni qilib qo'yishingiz kerak. Demak oddiy aytganda shu diniy fondagi ayniqsa materiallar uchun afsuski o'zingizni ehtiyot qiling o'rtoqlar, layk ham bosmang bundan keyin. Yoqdimi ichingizda aytib qo'yaverasiz, endi ichingizda o'zingiz ongingizda layk bosganday baraka top degan fikrni ichingizda aytasiz. Hozircha ichingizda aytganingiz uchun, hozircha ichingizda o'ylaganingiz uchun javobgarlik yo'q o'rtoqlar. Shu ertaga unga ham javobgarlik belgilansa yoki mana shunga ham javob berasan, qonunni noto'g'ri qo'llab mana shunaqa qilishsa bu boshqa gap. Lekin hozirgi holatda mani shaxsiy fikrim qonunni noto'g'ri qo'llashgan bu ayolga nisbatan. Man shunday hisoblayman. Sud ham qaramagan. Mutaxassislar ham man вообще shokdaman to'g'risi. Bu kulgulida bu bor, издевательство qo'pol aytgan. Lekin bilib qo'yinglar. Shunaqa noqonuniy diniy ekstremistik xarakterdagi materiallarni tomosha qilganlik uchun yo'q javobgarlik. Lekin uni saqlash, tayyorlash, tarqatish, namoyish qilish uchun javobgarlik bor o'rtoqlar. Shu esdan chiqmasin. Siz uni bilmaysiz, yaxshi videoda o'tirgan bo'lishingiz mumkindir, lekin un joyi oldida qanaqadir taqiqlangan atributi yo ramzi bo'lishi mumkin bitta taqiqlangan tashxis. Shuning uchun ehtiyot bo'linglar. Yana layk bosib qo'yib, yana mana bunaqa javobgar bo'lib qolmang yana. Endi shu darajaga yetib kelibdi, shunaqa bir mutaxassislarimiz bor ekan, endi iloji yo'q, shu yo'l bilan muhofaza qilib turish kerak odamlar o'zini. Lekin mani albatta ishonchim komil, bunaqa adolatsizliklar to'xtaydi, bunaqa bo'layotgan adolatsiz qaror boshqalar vaqt soati kelib o'zi nima deydi, o'zini nimasiga yetib boradi, kerakli joy bir rahbarlar, kerakli odamlar buni tushunib joyiga qo'yishadi. Lekin ungacha endi iloji yo'q, vaqt yo'qotib qo'yish kerak emas, jabr deydilar ko'payib ketishi kerak emas. Qonunni qo'llovchilardan iltimos qilamiz, sal ong, mantiq, fikrni va qilayotgan ishingizni jamiyatga, davlatga qanchalik foyda yo zararligini hisobga olib turib harakat qilinglar, qaror qabul qilinglar iltimos. Vijdonni o'rtaga qo'yib sal adolat ko'zi bilan qarab iltimoslardan. Fuqarolardan qolganlardan iltimos bo'lar, iltimos ehtiyot bo'linglar. Diniy mazmundagi materiallarga demak layk ham bosmang iloji bo'lsa. Oradan 4 yil o'tgandan keyin ham mana shunaqa ko'tarilishi mumkin ekan, mana bu bitta primer. Lekin men shokdaman to'g'risi. Men bunaqa adolatsizlik, bunaqa pastga ketishni ko'rmaganman to'g'risi. Shuning uchun bilmadim. Qayerga bunday qilib boriladi bilmadim. Ну, lekin shu o'rtoqlar, ehtiyot bo'lasizlar. Nima deydi qolganlardan, nima deydi o'zlarini ehtiyot qilishni so'raymiz. Layhdan ehtiyot bo'lib turinglar, to hammasi izga tushib bir yaxshi normal fikrlaydigan odamlar ko'payguncha, o'sha sohalarda ishlaguncha. Shu sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar, ayniqsa layklardan.